Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mavluda Asalxo'jayeva mustaqil ijodni boshlaganiga 37 yil bo'ldi. U bilan bir vaqtda ijodni boshlagan ko'plab san'atkorlar allaqachon sahnani tark etgan. Ammo Mavluda Asalxo'jayeva haligacha jo'shqin ijod bilan band. Mavluda Asalxo'jayeva kuni kecha 60 yoshini qarshi oldi va shu munosabat bilan sizlarga u haqida ajoyib ma'lumotlar taqdim etamiz. Demak, Turkman yigiti bilan oila qurgan, konsert kuni otasidan ayrilgan va sevimli o'gay ona bo'la olgan Mavluda Asalxo'jayeva 60 yoshda. Mavluda Asalxo'jayeva 1963-yilning 15-oktyabr kuni Qirg'izistonning Jalolobod tumanida dunyoga kelgan. Ammo tug'ilgan sanasi hujjatlarda noto'g'ri ko'rsatilgan. Bolaligimda dadam rahmatli sen dekabrning qish chillasida tug'ilgansan deb ko'p aytib qolardi. Dadamning gaplariga ishonqiramay buvimdan so'rasam, "Ha, qishda tug'ilgansan. O'sha kuni havo juda sovuq edi" deb aytib qolgan. Ammo yaqinlarimning hech biri aniq sanasini eslay olishmagan. U paytlari ayollarni tug'ruqxonaga olib borishmasdi. Men ham uyda tug'ilgan ekanman. Keyin hujjat ishlariga ko'pchilik e'tiborsiz edi. Bola 3-4 yosh bo'lgunga qadar tug'ilganlik haqidagi guvohnomani olishmasdi. Menimcha yoshim ham katta yoki kichik ko'rsatilgan bo'lsa kerak, deydi Mavluda Asalxo'jayeva. Xonanda bolalikdan san'atga qiziqqani, ammo otasi uning san'atkor bo'lishiga jiddiy qarshilik qilgani haqida gapirib beradi. "Sen o'qituvchi bo'lishing kerak, qiz bolaga shunisi ma'qul" deb ko'p aytishardi. "Otamning aytganini qilib pedagogika texnikumiga o'qishga kirganman. U yerni bitirib 1 yil maktabda o'qituvchilik qilganman. Ammo baribir san'atkor bo'lish umidimni uzmaganman. Bir kuni qarindoshimizning qizi Toshkentga o'qishga ketayotganini eshitib qoldim. Men ham pedagogika institutida o'qiyman deb ota-onamni aldab yo'lga chiqdim va men san'at institutiga o'qishga kirdim. Buni ota-onamdan 1 yil yashirdim. Otam bilganidan so'ng onamdan ham, mendan ham qattiq ranjigan. Hatto onam bilan gaplashmay qo'ygan", deydi Mavluda Asalxo'jayeva. "Bir kuni televideniyadagi konsertda qo'shiq kuylaydigan bo'ldim. Konsert namoyish etilgandan keyin otamning tanish bilishlari bu haqda aytishibdi. Qiz bola boshi bilan Toshkentga borib televizorga chiqdi. Bu mashhur san'atkor bo'ladi" deb iliq fikrlar aytishgan. Otam chaqirayotgani haqida aytishganida qo'rqib uyga borganman. O'shanda otam "Rahmatli, san'at qiyin kasb bo'lgani uchun fikringdan qaytarmoqchi bo'lgandim. Bu yo'lni tanladingmi? Endi oxirgacha bormasang sendan ranjiyman" degandi. O'shandan keyin otamning oq fotihasini olib ijodimni boshlaganman, deydi xonanda. Mavluda Asalxo'jayeva institutni tamomlab, yo'llanma asosida Turkmanistonga ishga yuboriladi. U The Stand ansamblida tajriba orttirish bilan birga bo'lajak turmush o'rtog'i bilan ham uchrashib qoladi. "Uydagilar tezroq oila qurishing kerak" deb ko'p aytishardi. Hatto turmushga chiqavermaganimdan ammam o'g'liga so'rab og'iz ham solgandi. "Onam rahmatli, ammang seni kelin qilmoqchi" deganlarida rosa jahl otiga mingandim. Hozir eslasam uyalib ketaman. O'shanda jahl bilan ammamning uyiga borib o'g'illariga qarab, "Senga turmushga chiqmayman. Men hali mashhur san'atkor bo'lishim kerak" deganman. "Hech gapdan xabar yo'q, ammamning o'g'li senga uylanadigan ahmoq yo'q" degandi. Doim san'atni tushunadigan inson bilan oila qurish haqida niyat qilardim. Chunki boshqa kasb egasi bilan turmushim uzoqqa bormasligini bilardim. Destan ansamblida Devlet ismli yigit bilan tanishib qolganman. Ish jarayonida bir-birimizga ko'ngil qo'yilib oila qurishga qaror qilganmiz. Ammo u uylanib ajrashgan va 2 nafar farzandi bor edi. Albatta, u bilan oila qurishim yaqinlarimga yoqmagan. Ammo men uning farzandlari borligini tabiiy qabul qilganman. Bolalarining ko'ngli o'ksimasin deb chiroyli kiyimlar oldirib bolalarga yuborardik", deydi Mavluda Asalxo'jayeva. Bir necha yil avval Mavluda Asalxo'jayeva turmush o'rtog'ining farzandlariga onalik qilayotgani bilan bog'liq xabarlarni ommaviy axborot vositalarida tarqalgan. "Ularni yaxshi ko'raman. Farzandlarim bilan aloqalarim qanday bo'lsa, ular ham xuddi shunday munosabatdaman. Vaziyat taqozosi bilan ular bilan birga yashadik. Buni hech kimdan yashirmayman va ularning borligidan hamisha quvonaman", deydi xonanda. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mavluda Asalxo'jayevaning otasi Abdurahmon Xofiz ham qizining yakkaxon konsert dasturi kuni vafot etgan. "U kun sahnaga chiqishim juda og'ir kechgan. Eng alam qilgani o'sha yilgi konsertda ilk marta otamga bag'ishlab qo'shiq aytishni rejalashtirgandim. Bir kun avval ukalarim qo'shiqni dadamga aytib bering deyishganida, "Yo'q, ertaga konsertda eshitadilar" degandim. Dadam konsert uchun atayin Toshkentga kelgandi. "Necha kun bo'lasiz" deganimda, "Konsertning 5 kunida ham yoningda bo'laman" degandi.
Afsuski konsertning ilk kunida erta tongda jonlar uzildi. Konsertni qoldirishning iloji bo'lmagani uchun ko'zlarim shishib, katta sahnaga chiqishga majbur bo'lganman. Ayniqsa otamga bag'ishlangan qo'shiqni aytganimda butun zal yig'lagandi. Armonim haqida ko'p so'rashadi. Men o'sha yilgi konsertda xalqqa otamni tanishtirib, unga atalgan qo'shiqni aytishni reja qilgandim. Afsus, bu menga ushalmas armon bo'lib qoldi. Ulg'ayganimda yetim bo'lib qoldim, deydi xonanda. Xonanda hayotda talay qiyinchiliklarni boshdan kechirgan. Turmush o'rtog'i og'ir kasallikka chalingani va uni davolash uchun qo'ldan kelgancha harakat qilgani haqida aytib beradi. Turmush o'rtog'im kasallikka chalinib qattiq og'rigan. Uni davolatish uchun qo'ldan kelgancha harakat qilganman. Bormagan shifokorim qolmagan. Ammo o'sha paytda turmush o'rtog'idan ajralibdi, tashlab ketibdi degan gap so'zlar juda og'ir botgan. Aslida men buni kimgadir isbotlashim shart emas, ammo baribir xalq orasida pichir-pichirlar asabga tegar ekan, deydi xonanda. Hozirda Mavluda Asalxo'jayevaning 2 nafar farzandi va bir nechta nabiralari bor. Kanalimiz nomidan Mavluda Asalxo'jayevaning ijodiy va hayotiy faoliyatiga muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.